Bu xonadonimizning narxi 175 ming. Nazarbek 8-maktab ro'parasidan shundoq kiriladi, notarius ko'cha deyiladi. Xudo xolisa, nomerni qoldiramiz. Kimgadir shu xonadonimiz ma'qul bo'lsa, inshaalloh chiroyli narxda savdosini qilib olsak bo'ladi. Kevrasizlar, ko'rasizlar, yonida yana bitta bor 204 sotuvlik. Uni narxi ham 175 ming dollar. U sal kattaroq bo'lgani bilan narxini bir xil belgilangan. Remontlariga gap bo'lishi mumkin emas. Chiroyli qilib remontlardan chiqarib qo'yilgan, pat ключ qilib. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha inshaalloh savdosini qilib barakasini qilib olsanglar bo'ladi. Kelayotgan Ramazon oyi hammamizga muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo kuch-quvvat bersin hammamizga. Charchamanglar.